Salom, sizlar bilan Avokado Rusila. Bugun biza PUBG haqida video olamiz. Boshladik. To'xtang, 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 to'xtang. Day, mana PUBG kiryapti. Hozir bitta snayperskiy o'ynayman. Snayperskiy deman. Bitta karta o'ynaymiz. Agar yoqsa sizlarga, agar biza o'sha to'p obuna bilan like bosib qo'yasiz. Kelishdingmi? Kommentariy yozib qo'yinglar. Hozir nima edi? Короче, de. Zerikdim. Nima qilishni bilmadim, o'shuning uchun video olmaslik uchun charchab. Ey, ey, ey. Mana kiryapti. Ichinglarda PUBGerlar bo'lsa, menga bemalol друзья tashlab qo'yishinglar mumkin. Tata Katinal. Bemalol друзья tashlab qo'yaveringlar. Menda Tata Katinal. Olaman друзья ni. Xohlasanglar birga bir lob o'ynaymiz. Давайте, bu o'yin boshlandi. Voy dalaman, keyin botishga qo'ygandim, bitta prank qilgandim. O'zi uchun shunaqa turibdi. Uzr, turmanman, uzr. Uzr. Hop, to'xtanglar. Hop, kiyim kiyamiz. Maskani taqamiz, qani. Kepkani kiyamiz. Bo'ldi. O! Bittasi kiribdi-yu. Yo, asalchani qaranglar. Voy dala. Yo'q, yo'qol. Давай, короче, to'yimiz. Qarang, mana snayperskiy o'ynab chiqamiz. Tayyormisizlar? Day. Bosdim gotovani. O, birga bir ekan. Против. Против. Okey. Hop. Hozir to'xtab turinglar, opam keldi. Hopcha. Hop. Ochdim. Man video olyaptim. Voy, tez-tez kirsada, bu ham. Endi 90, voy dali. Давай, o'yin boshlandi. Voy dali. Kech kirganim o'sha uchun. Bu yoqqa endi.